iltimos odamlar noto'g'ri informatsiya yetkazdirmanglar bu yerda sevinchni ham restoranni boshliqlarini ham aybi yo'q только aybdor organizator jiccha pulni ekonom qilib bechora restoranni ham shaniga dog' tushirib iltimos odamlar noto'g'ri informatsiya yetkazdirmanglar bu yerda sevinchni ham и restoranni boshliqlarini ham aybi yo'q только aybdor organizator juccha pulni ekonom qilib bechora restoranni ham shaniga dog' tushirib и e, men o'zim лично borganman u restoranga ofitsiantlari королевский начальство просто прекрасноя

Мне узум бар маганам дэм, дошка, башка впечатление, да булардом да. Мне узум дельфузапани да участвовать просто изумительные. Сотрудники королевские. Ресторан просто супер. Оно, организатор вот этот концертов не договаривается полностью, не

konsertiga boraman xudo xohlasa u restoranga gap bo'lishi mumkin emas xudo xohlasa kaniza opa agar konsert beradigan bo'lsa звездопадd обязательно men boraman обязательно men ko'rdimku o'z ko'zim bilan ko'rdim borib nargiza opa шикарная женщина direktor вот этого ресторана организ этот учредитель ресторана очень хорошая женщина hozir ertalabdan beri bechora переживать qilib o'zim ham siqilib yotibman deydi sevinchda bu yerda ayb yo'q sevinch bechora ham это musofirlarimiz uchun keldim men deb shok bo'lib qolib chekkada turishini qaranglar qo'rqib ketib urush janjalni ko'rib просто biza неадекватный вот этот неадекватный моlxonadan to'g'ri chiqarib yuborganlari borda bir ikkita endi hammasi emas u endi bir ikkitasi bor tom ketib qolganlar deb shuncha janjal shuncha urush hammani yuragi siqilgan переживать qilgan lekin ресторану претензии никакого нет королевский ресторан